Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ustuniy kanali. Do'stlar, bugungi videorolikimizda biz sizlarga hozirgi zamon talabiga mos keladigan monitorda, ya'ni Gentra avtomobiliga planshetni, Android tizimida ishlovchi planshet magnitofonni ustunovka qilishni ko'rsatamiz. Xabarlaring bor, 2022-yildan avtomobillarga planshetga ruxsat berildi. Davlat yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi tomonidan. Shuning uchun hozir bu planshetlar ommalashdi. Bu magnitolarning o'rniga uni planshetimiz ustunovka qilinadi. Sizlarga iloji boricha to'liq holatida ishlatib, ko'rsatib va ma'lumotlarini ham berib o'tamiz hammasini. Do'stlar, bu tomonda yechish shart emas. Buni bardashovga o'xshagan qismini orqasi tros bor. Trosga shuni qo'llaringizni tiqib qo'ysalaring bo'ldi. Lekin bu tomondagi bardachoyni yechib olib qo'yasizlar. Buni sababi, buni tagidagi trosni chiqarib olasiz. Lekin bardachoyni olmasdan turib, joyiga qo'yish juda qiyin bo'ladi, chunki qo'l sig'maydi. Shuning uchun olib qo'ysalaring o'zlaringa yaxshi bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi. Uni olgandan keyin biz mana bu havo chiqadiganlari, pechkani, defektorlari, navrendi kulchatorlarini soat bo'lmaydi unda. Uni pechkani nimalarini, regulyatorlarini naringing Android'ga ustunovka qilinadi. Anandan keyin kabellar ulashdi boshlanadi. Biroz kabellarni ko'ryapsizlar. Nexus 3 tiki shundoq tushadi kabeli. Bunikini simlarni kesib urinadi, chunki buni shtekeri bilan Nexus 3 tikini farqi bo'ladi ozgina. Shu qismni yechib oldik. Sizlarga aytgan trosi mana shu tros bo'ladi. Mana bu narsa mana. Buni ko'pchilik aytishi mumkin, lekin tagidan qo'lingizni tiqib olib tashlaysiz. Olib tashlasangiz joyiga qo'yishda muammo bo'ladi. Qo'l sig'maydi, shuning uchun yo bizning qo'limiz katta, yo biz tushira olmaymiz shikli. Shunga uni yechib olamiz. Bemalol sobotni istasalaring bo'laveradi. Endi buni olib olamizda, keyin terishini ko'rsataman sizlarga. Magnitofonimizni ham yechib olib oldik, radio magnitolasini, mana pechka holatini ham yechib olib olganmiz. Mana pechka tomonlari turibdi. Endi hozir pechkanigina teramiz, keyin mana shu yerda mana magnitolarni kabellariga ulanadi bu narsa. Antennasi nimadan qo'yiladiligi, nima desam bo'ladi, Damazlarga, Matizlarga, Nexia 1-2 larga tushadigan antenna uchi bo'ladi, o'shandan qo'yiladi. Keyin sizlarga qolgan ustunovkalarni hammasini ko'rsatib, tushuntirib o'tamiz. Monitorimizni ustunovkaga tayyorlab oldik. Mana pechkani vozduxlari hammasi o'rnatildi, mana deflektorlari avarenkani oxirida qo'yiladi. Mana bu yerda pechkani regulyatorlari. Ularni ham ustunovkaga qo'yasizlar. Undan keyin ulab turib joyiga qo'yib qo'ysalaring bo'ldi. Lekin hali kabel montajlarini qilganimiz yo'q. Endi kabel montajlarini ham sizlarga ko'rsatib boramiz. Mana bunaqa stopperlarni ham joyiga qo'yib ketasizlar mana. Kranchterlar bo'ladi bunaqa. Stopperlarni hammasini joyiga qo'yib ketasizlar. Keyin bu narsa joyiga o'rnatilganda zazor bo'lmaydi, chiqib qolish, o'sha qiyshish holati bo'lmaydi. Agar bu stopperni kichimas ikkitasi qolib ketib qolgan taqdirda ham bu qiyshayib qoladi. Bu keyin u tomonga, bu tomonga chiqib, qisqasi videoni buzib qo'yadi, xunuk qilib qo'yadi. Endi mana shu tekrar aytib o'tdim sizlarga, faqat nariga nima desam bo'ladi. Nexus 3 ga qo'yilganlar to'g'ri kelardi. Bular bir-biriga to'g'ri kelmaydi, shuning uchun kabellarni kesib urinadi. Sizlarga hozir ulanish bilan ishlanish jarayonlarini hammasini to'liq ko'rsatib, tushuntirib o'taman. Mana planshetimizni kabellarni ustunovkasini qilib oldik. Sizlarga bir sizlarga tushuntirib o'taman. Mana bu kabellar USB larining kabeli. Ya'ni bu yerda ikkitalik mana fleshga tushadigan va kompyuterga ulanadigan stikerlar bo'ladi. Buni bardachoy ichiga qo'yamiz. Shuning uchun bu tomonga olib qo'ydik. Endi navigatsiyasini bu tomonga zajimlaganmiz. Buni qayerga qo'yishingiz ham u olaveradi bu. GPS navigatsiyasi o'zi labovoyga qo'yiladi. Labovoyga qo'ysangiz yozda issiq kunlarda ko'chib ketadi bu. Labovoyga jaliga menga yoqmaydi, qisqasi labovoyga o'zi bachkana bo'lib ketadi. Shuning uchun bir chekkaga qo'ydik. Bu endi bu narsa maqtanish uchun qo'yilmaydi-ku. Keyin mana bu yerda mana o'sha GPSimizni, o'sha ulanadigan shtekeri va mana bu narsa kabellari. 4 ta magnitofon, atfarnik, plus minus va ASS aksessuar bo'ldi. Zatni kamera qo'yilmagan bo'lsa, shuning uchun oddiy ustunovka qilindi. Endi do'stlar, buni joyiga o'rnatib, sizlarga ishlashini hamma holatini ko'rsatib, tushuntirib o'taman. Planshet Android magnitofonimizni ustunovka qilib oldik. Akvaprintlar qilingan ekan bu narsani, tayyor. Buni akvaprint o'ziniki bir adni простой, birinchi paysalik uchun ozgina endi farq qilyapti keladi, atak zo'r. Xo'p, negativlarni betini shilganda buni ham salapani shilib olib tashlaymiz. Bismillah rohmanirohim. Ana. Tegini qistirib qo'yish kerak. Ana do'stlar, bismillah rohmanirohim. Nasib qilsin, yaxshi kunlarga ishlatishsin. Xo'sh do'stlar, mana akvaprint qilingan, sizlarga hamma ustunovkalarni ko'rsatdik. Qanaqa holatda bo'ladi, qanaqa yo'q. Endi ovoz jarayonlarini ko'rsatamiz. Bismillah rohmanirohim.
Elhamdülillah. Ovoz çıkarışları juda ham ajoyib holatda do'stlar. Endi sizlarga patfanning funksiyasini ko'rsatamiz hozir. Mana. Patfanga o'qaysizmi, buni yonidagi nimalar yonadi? Nima desam ulardagi knopkalarda ogohlantiruvchilar. I bu nimasi xiralashadi mana. O'chiringmi? Yarki yoqing. Yoqqaningizda haydovchini ko'zini olmaslik uchun yo'lda harakatlanib ketyapti turganligiga xalaqit bermaslik uchun buni nimasi pasayadi? Nuri. Tepasida mana funksiyalar mana hozir telefonimdan Wi-Fi tarqatyapti, o'shunga ulaganmiz. Bluetooth ham ulangan. Osha nimalari bu? Shu qo'limizdagi telefonda yoki shunga bundoqlik qolib qilib o'rnatib qo'yilgan xolos. Qo'lingizdagi telefonda qanaqa funksiyalar bo'lsa, bu planshetda ham xuddi shunaqa funksiyalar bor. Buni ham mana shu tomoni pastga qotirilgan, tepasi ham bu joyga qotirilgan. Buni summasi do'stlar 150 dollarga olishibdi. Tayyor hammaligi aqua printligi uchun ozgina razinkasi qo'shilgan. Biz 20 ming so'mga ustanovka qilib berdik. Shu. Atak ishlashi juda ham zo'r. Bu narsaga do'stlar Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ruxsat berildi 2022 yildan boshlab. Shuning uchun hozir juda ham ko'pchilik o'rnatyapti. Bu narsa shuni hisoblanmaydi. Atak bunga nima qilib olsangiz, yo Wi-Fi tarqatib olsangiz, xohlagan nimangizga kirsangiz bo'laveradi. Nima desa bo'ladiki, bo'ladiku misol bir boshqa bir kanallargami yo bir o'zingizga navigatsion tizimlargami shunaqalar kerak bo'lsa, bemalol kirib ishlatsangiz bo'laveradi. Bir afzallik jihatlari juda ham ko'p bu narsani. Nima desam bo'ladi. Shu qisqa sizlarga ustanovkalarni ko'rsatdik. Antennasini o'sha damazli martizlarga o'xshagan antennani kesib uchun qo'yib yuborasiz. Biz ham o'shanikini qo'yib yuborganmiz. O'sha maqsadda o'rnatildi bu ham. Endi do'stlar, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarimiz shulardan iborat. Endi mana shu kanalchaga a'zo bo'lib qo'yasizlar, mana Ustuning kanali juda ham ajoyib kanal. Shu kanalda sizlarga nima desam bo'ladi? Kerakli bo'lgan barcha avtomobillarda ma'lumotlar kiritilgan. Qonun qoidalarida ham yangi yangiliklar bilan sizlarni batafsil tanishtirib boramiz. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarimiz shulardan iborat do'stlar. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'lingiz, salomat bo'lingiz.